Bu ham qo'rqadi. Bu qo'rqadi. Assalomu alaykum. Ana kim sher aytib yubordi? Assalomu alaykum. Kim sher aytib beradi? Qorbobolar o'tkazamizmi? Kim aytib beradi birinchi? Men. Qani Sarvarjon? Yo'q, yo'q, yo'q. Sarvarjon qani chiroyli turib. Yo, bak qarada, Sarvar. Nima edi boshi? Ozodxon bundan gida, bugun bular mo'jiza. Yangi yil qiziq kelar, sovg'alar olib kelar. Endi nima? Mana endi.